Dehqondan akalar 7 bosh ekan. Qaranglar-da. 2 bosh semiz, 2 bosh tayyor bo'layotgan, 3 boshi boqma. Assalomu alaykum. Chimyonuz kanali obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan qadrdonlar, akalar, ukalar, biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani, mahallaning nomi nima? Nurli Zamin mahallasidamiz akalar. Sotiladigan 7 bosh buqalarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariy fikrlaringizni bildirurasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lishni yoki podpisani bosib qo'ysangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Akalar, birorta ovozda tashqariga olib chiqolmas ekanmiz. Endi anchadan beri bog'liq turgan ovozlar. Turgan joyida shunday ko'rsatib, narxlarni aytib, yoritib beraveramiz. Kelib ko'rib, ustida savdolashib, talashib, tortishib olib ketaverasizlar. Akalar, bular necha oy oldin olingan, qanchadan olingan, hammasini aytib beramiz. Ochiqchasiga, dangalchasiga ish bo'ladi. Sababi dehqonni, shunda bilamiz dehqonligini, to'g'rimi? Ismingiz nima? Abdurauf. Bu bola lakasa tashab berdi, u Germaniyadan lakasa tashab qo'yibdi menga bor. Ertaga xudo xolasa akalar, ertaga payshanba bo'ladi. Bu videomiz bir kun oldin chorshanba kuni olinayotgan video. 23-oktyabr sanasi hafta kuniga payshanba bo'ladi. Akalar, uzoq yaqindan keladiganlarga boshqatdan lakasa tashab bersa, Abdurauf lakasaga qarab qolsa, do'stim, men sizga lakasa tashab beraman, o'shani jo'natib beraverasiz. Ha, Abdurauf? Antena yaxshi ishlasa. Akalar, men Qirg'iziston bo'lada buqalar, bo'ylarini aytsam, jicha ekrangalda ko'rinyapti. Derax ko'rsatib beray. Akalar, bo'ylar 30 atrofida, trevazni, endi molxonada qanaqa ko'rinyapti, ko'zimga kichkina yoki katta ko'rinmayotgan bo'lsa, ikkalasi ham 500 kiloning ustida ovozlar. Ikkalasi ham точно 500 kiloning ustida. 550 kilodir, 530 kilodir, vallohu alam mumkin. 560 chiqadimi, men bilmayman. O'ta katta narsalar. Abdurauf, qancha bo'ldi bularni olganingizga? Bularga 10 oy bo'ldi. 10 oy. Bularga 7 oy bo'ldi. Shoshmay turasiz. Abdurauf, bularni 10 oy oldin qanchadan olgansiz? Bularga 12 milliondan oldik. 10 oy oldin 12 milliondan olganmiz. Ha? Maşallah, ko'rsam. 10 oyda shu daraja o'zgarib ketdimi? Hozir 10-oy yanvarda olganmidingiz? Yanvarda. Ha? Hozir 10-oyda. Yanvar oyida olingan novvosti akalar. Taroziga ham narx aytamiz bu ikkalasiga, tuyoqqa ham narx aytib ketamiz, ha. Bu yillar chiqib rosa. Akalar, mana kun teskariligi jicha xira ko'rinib qolyapti. Xo'p, bularni olganingizga qancha bo'ldi, Abdurauf? Ikkosi 7 oy bo'ldi. 7 oy bo'ldimi? Baraka toping. Endi bu har xil to'g'ri ma'noda tushunaverasizlar. Aprelda olingan. Ha, 7 oy. Aprelda olingan bular. Necha puldan olgandingiz buni? Bunisi 12,5 million, bunisi 13 million. 12,5 million, 13 million. 25,5 million 3 pul olgan ekansiz, Abdurauf, aprel oyida, yaxshi. 25 million. Xo'p. Bu uchalasini birga olganmisiz, alohida olganmisiz? Bular addeni kelgan. 12,5dan kelgan. Mana bunisi bu ham 12,5 ga kelganmi? Berigisi. Ha, qaysi oy kelgan? Bunga 5 oy bo'ldi. Va alaykum assalom. Akalar, gap qatta ketadi, esimdan ham chiqarib. Telefon kelib qoldi-da, uzr. Nima deyapti? Qanchadan olgan? 4 oy bo'ldi, 5 oy bo'ldi. 5 oy bo'ldi. Qanchadan? 12,5 milliondan, yaxshi. Xullas, anshaqani pullarga olingan novvostlar ekanda, endi kimdir, "Sen nima ishing bor, olingan narxi bilan" deyishingiz mumkin-ku. Lekin kimlardir foyda qiladi, men endi hisob kitob qiladigan aka-ukalarimizga jicha bo'lsa ham hisob kitobini chiqarish uchun. Xo'p, mana yaxshigina o'zgaribdi mana ular ham, ha? 7 oyda akalar. Yaxshi. Narxni tepadan, pastdan chiqalaymi, tepadan tushaylikmi, Abdurauf? Mana tepadan tushaveraylik mana shulardan. Akalar, mana endi tiniqlar ko'rinyapti, tish buzgan novvostlar. Bular ham tish buzgan, Abdurauf. Mana shu cho'sa tish buzgan. Mana buzgan yo'q, mana buzgan yo'q. Xo'p, akalar, buni kilolar aytmayapman, xudo xolasa 400 kilo plus minusga olaverasizlar. Ko'ringlar-da, 400 kilo plus minusga olaverasizlar. Savdolashib olasizlar. Mana qarang, do'stim. Tirikchilik maqsadinglar ham kelsammi? Kelursan. Kelib xafa qilmasdan jo'natasizmi? Bo'ldi, shuni kelishib olish kerak edi.
Siz oldingizga palonchi keladi demayman. Tirikchilik maqsadinglar avizatorni 50% yoki 70% kelishi mumkin. Foydalanish kerak. Ne sizda ham bag'da ham baraka bo'ladi. Xo'p. Nech pul bu ikkalasi? Yopishtirib bunday ko'rinib turib, o'yga borib turib, mollar oldiga borib turib ko'rinib gapiring mana Abdurov. Aka 36 million kami bor. 36 milliondan. Taroziga nech puldan? Taroziga 63 ming kami. 63 mingdan Kami bor. kelishgan xonasi bor. Xolasi kelishadi. Shu 36 dan 72 million bo'ladi-da. Ha? 70 million to'g'ri qilib ko'ramizmi? Hali kelishaversin aka obunachilar. Yo'q, kelishaversa emas, to'g'ri qilaveramizmi? Ne kelishadi-da? Kelishaversin aka. To'g'ri. Baraka toping. Gap bo'lishi mumkin emas. 70 million kam bor akalar savdolashib olaverasizlar. Molxonada kichkina ko'rinayotgan yoki katta ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Taroziga 63 mingni o'tib beraman dedi. Taroziga skidga qilib bermaysiz. Chiqqan kilodan, misol 5 kilo yo 4 kilo, 3 kilo mabodo laxta bo'lib qolsa, o'zingiz ixtiyoriy o'tib berasiz. To'g'rimi? Ixtiyoriy o'tib berasiz. Ya'ni kelishib olasizlar. Bo'laveradi. Akalar, buni o'g'izlarni qarang, bular ham ikkalasi ham xudo xolasa adashmasam 400 ni bosib kelsa kerak. 410 kilo, 400 390 kilodan 430 kiloga qadar plus minus mo'ljallashaversin. Taxminan. Mumkin 450 kilo chiqar. Xo'p. Nech pul bilan? Abdurov, bulardan butun gapiravering, butun. 26 milliondan kam. Ya, butun gapiring, butun. 50 million. Bo'ldi, bo'ldi. Gap yo'q, gap yo'q, gap. Gap yo'q. 50 million. 25 milliondan. Ha? Albatta. Hozir 25 millionga o'zi 120 million bo'lyapti. To'rtalasa akalar 120 million bo'lyapti akalar. Xo'p, yaxshi kelyapti. Xudo xolasa yaxshi. Ko'rsangiz zo'r. Bu mana dadilroq ekan Abdurov. Bu dadilroq. O'zicha mana nimaroq ekan, mayli. Bu uchoviga bitta aytaverasizmi? Quyuq suyuq aytaverasizmi uchoviga? Bo'laveradi. Bunga butun gapiraverasizmi? Aka bunga 61 million berishaversin. To'g'ri 60 million qilib qo'ying, mana qarang. 180 million bo'ladimi o'shanda? Mayli aka. Ha? 60 million so'm. Ha? Uchalasi 20 milliondan. 60 million. 60 million. Mazur bunday qil deganim yo'q. Yo'q, yo'q. O'zi ixtiyoriy gapiryapsiz. Ha, albatta. Bo'ldi, aka. O'zimiz. Bo'ldi. 60 million so'm, akalar 20 milliondan. Xullas 180 million bo'ldi. Hammasi. 180 million bo'ldi? Ha, 180 60 ga ikkita qarang. 60, 65. Ha, qarang. Mana ikkalasi 70. 60. Mana ikkalasi 50. 120 million. 120 ga 60. 180 million. Xo'p, taroziga aytdik 63 mingdan dedik. Xo'p, endi Abdurov bitta gapda 180 million hammasini ola olmaslik mumkin-da. Bu ucholasini o'zini alohida sotaverasiz. Sotaveramiz. 60 million kam bor. Bu ikkalasini alohida sotaverasiz. 50 million kam bor. Bu ikkalasini alohida sotaverasiz. 70 million kami bor. Bo'ldi, baraka toping. Endi bitta gap. Quyuq suyuq hammasini sotaverasiz. To'g'ri. 180 milliondan kami bor. To'g'rimi? Baraka toping. Akalar, Ko'proq kami bor. ko'proq? Ha. Gap yo'q. Hisob. Savdolashib olasizlar. Akalar, mana shuni o'g'izlar. Kelib ko'rib ustida savdolashib, talashib toshlayman, so'rab qolaman. Nomer berasiz Abdurov? 90 li, ha. 166. Ha. 49 telefon qilaverasizlar. Akalar, gazini bosaverasizlar. Bu bola vashi boshqacha yidini bola ekan bor. Xudo xolasa sotar ekan, pul zarur ekan. Maqsad tar sotishdi. Gap yo'q. Hatto va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni uchun qolaversa, yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar.